Assalomu alaykum Muhammadga. Bugun bizning kimyo faniga bag'ishlangan birinchi video darsimizni boshlayapmiz. Ushbu darsda kimyo faniga kirish va asosiy tushunchalar haqida gaplashamiz. Kimyo fani o'zi qanaqa fan? Barcha, demak, biologiya, fizika, kimyo tabiiy fanlarga kiradigan bo'lsa, shulardan eng asosiy fanlardan bittasi bu kimyo hisoblanadi. Kimyo fani nimani o'rganadi? Moddalarning xossalari, ularning xos bo'lishi va bir-biriga aylanishini o'rganadigan fan. Kimyo fanining predmeti bu, demak, modda hisoblanadi. Moddalarning klassifikatsiyasi haqida birinchi bilib olishimiz kerak. Kimyoning predmeti modda bo'ladigan bo'lsa, bu qanaqa sinflarga bo'linadi? Moddalar birinchi navbatda ikkiga bo'linadi. Tabiatda, demak, sof moddalar va aralashma ko'rinishda uchraydi moddalar. Sof moddalarga nimalar kiradi? Sof moddalar o'z navbatida ikkiga bo'linadi: oddiy moddalarga va murakkab moddalarga. Oddiy moddalar ikkiga bo'linadi: oddiy moddalar metal bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa metal emas bo'lishi mumkin. Murakkab moddalar ikkiga bo'linadi: organik moddalar bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa anorganik moddalar bo'lishi mumkin. Aralashmalar gomogen va geterogen bo'ladi. Demak, murakkab moddalarni anorganik moddalar va organik moddalar o'zaro bir necha sinflarga bo'linadi. Anorganik moddalar eng muhim 4 sinfi bor: oksid, asos, kislota, tuz. Organik moddalarning esa sinflari juda ham ko'p: metal, metal emas, oddiy modda, sof modda, aralash modda. Demak, umuman olganda sof modda nimaga aytiladi? Sof moddaning tarkibida faqatgina bir xil molekula uchrasa agar, unaqa moddalar sof moddalar deyiladi. Bir necha xil molekula uchraydigan moddalar esa aralash moddalar deyiladi. Agar tarkibida uchraydigan sof moddalar tarkibida, molekulasi tarkibida faqat bir xil atom bo'lsa, unaqa moddalar oddiy moddalar bo'ladi. Bir necha xil atomlardan tashkil topgan molekulaga ega bo'lsa, unaqa moddalar murakkab moddalar bo'ladi. Agar tashkil topgan atom metal atom bo'lsa, u modda metal, metal emas atom bo'lsa, bu modda metal emas bo'ladi. Murakkab moddalarni tarkibiga kiradigan atomlarga qarab organik va anorganik moddalarga bo'linadi. Gomogen va geterogen aralashmalar esa tarkibiga kiradigan komponentlarni bir-biriga, demak, aralashishiga qarab gomogen va geterogenga bo'linadi. Bir jinsli sistemalar gomogen deyiladi, ya'ni tarkibi bir-biriga yaqin bo'lgan moddalardan tashkil topgan bir jinsli sistemalar gomogen aralashmani deyiladi. Gomogen aralashmani ajratib, qaytadan ajratib bo'lmaydi yoki bo'lmasa bir jinsli sistemaga ega bo'ladi. Geterogen aralashmalar esa beqaror bo'ladi. Aralashgandan keyin oddiy ko'z bilan u ajralib turadi o'zi yoki bo'lmasa yana boshqatadan ajratib olish mumkin bo'lgan aralashmalar geterogen aralashmalarga kiradi. Endi esa kimyoning asosiy tushunchalari, eng dastlabki tushuncha bu atom tushunchasi. Atom musbat zaryadlangan yadro va uning atrofida aylanadigan manfiy zaryadlangan elektronlardan iborat bo'lgan elektroneytral zarrachaga, demak, biz atom deymiz. Atom bu molekulaning tarkibiga kiradigan eng kichik bo'linmas degan ma'noni anglatadigan zarracha. Demokrit va Levkin buni, demak, atom tushunchasini fanga kiritgan. Demak, atom bo'linmas degan ma'noni anglatadi. Bu atomning ma'nosi bo'linmas deyilishiga qaramasdan, atom ham o'z navbatida bir necha tarkibiy qismlarga bo'linishi hozirgi kunda aniqlangan, ya'ni bular elektron, proton, neytronlardan iborat. Hattoki elektron, proton, neytronlar ham hozirgi kunda undanda maydaroq zarrachalarni tashkil topganligi aniqlanmoqda. Keyingi tushunchamiz esa bu molekula tushunchasi bo'ladi. Molekula bu kimyoviy jihatdan xossaga ega bo'lgan eng kichkina zarrachaga molekula deyiladi. Demak, molekulaga shunaqa ta'rif berishimiz mumkin: molekula xossaga ega bo'lishi kerak. Demak, atom bilan molekulani farqi nimada? Masalan,
Oddiy misol qiladigan bo'lsak, temir atomi bor va temir molekulasi bor. Hammamiz eshitganmiz. Demak, odam tarkibida qon tarkibida temir bo'ladi. Temir qanaqa? Temir molekulasi, temir atomi qaysi biri bo'ladi? Agar temir molekulasi bo'lsa, biz tomirimizga magnit tutganimizda u magnitga yopishishi kerak, chunki temir molekulasida xossa bor. Magnitga tortiladigan elektron keluvchanlik, issiqlik yaxshi keluvchanlik xossalari bor. Lekin odam qoni bunaqa xossani bermaydi, ya'ni u magnitga tortilmaydi. Demak, odam qonida temir atomi bor. Temir atomi. Demak, temir atomi temir molekulasini xossalarini bermaydi, temir molekulasi esa xossa bo'ladi. Demak, molekulada xossa bo'ladi. Ya'ni metal demak, bolg'alanuvchan, elastik, qayriladigan, cho'ziladigan, demak, elektron yaxshi o'tkazadigan, issiqlik yaxshi o'tkazadigan, magnitga tortiladigan metal bu temirni xossalari. Temir atomida bunaqa xossalar bo'lmaydi. Atom molekulaning tarkibida uchraydigan komponent. Atom xossa bermaydi, molekula xossa beradi. Temir atomi gemoglobin molekulasi tarkibida uchraydi qonda. Gemoglobinning xossasini, demak, gemoglobinda xossa bor. Gemoglobinning qanaqa xossasi bo'lsa, demak, odamning qoni shunaqa gemoglobinning xossasini namoyon qiladi. Atomning xossasi, demak, bo'lmaydi, molekulada xossa bo'ladi. Keyingi tushuncha esa bu kimyoviy element tushunchasi. Kimyoviy element bu yadro zaryadlari bir xil bo'lgan, demak, atomlardan tashkil topgan bir yirik bir tur desa ham bo'ladi yoki atomlarning muayyan turi deyiladi. Ya'ni kimyoviy element, masalan, vodorod, deuteriy, tritiy. Bularning hammasi atomlar. Vodorodning protiy atomi, deuteriy atomi, tritiy atomi, demak. Nima bilan farq qiladi bir-biridan? Hammasi boshqa-boshqa atomlar. Agar bunga atom jihatdan qaraydigan bo'lsak, ular bir-biridan farq qiladi. Lekin kimyoviy element deb qaraydigan bo'lsak, ular bitta kimyoviy element, ya'ni ularning tartib raqami hammasiniki bir xil bir. Yadro zaryadlari teng. Yadro zaryadlari teng bo'lgan atomlardan tashkil topgan muayyan bir tur. Demak, bu kimyoviy element. Kimyoviy elementlar soni ko'pmi yoki atomlarning soni ko'pmi degan savolga duch kelishimiz mumkin. Shunda biz ikkilanmasdan atomlarning soni kimyoviy elementlarning sonidan ko'p deb javob berishimiz kerak. Chunki ko'rib turganimizdek, uch xil atom bir xil kimyoviy elementni bizga beradi, ya'ni bu vodorod elementi umumiy qilib vodorod elementi deyishimiz mumkin. Nervi sistemadagi joyi bitta uchalasini, ya'ni birinchi element uchalasidan ular faqat massalari bilan bir-biridan farq qiladi. Kimyoviy element jihatdan bitta turga kiradi, lekin boshqa-boshqa atomlar. Demak, kimyoviy element bilan atomni farqini tushundik. Endi esa keyingi tushunchaga o'tamiz. Kimyoviy, demak, belgi. Kimyoviy belgi nima? Demak, kimyoviy belgi elementlarni osonroq tanib olishimiz uchun yoki osonroq ishlatishimiz uchun o'ylab chiqilgan, demak, qisqartma hisoblanadi. Har bitta elementni, demak, o'zini belgisi bo'ladi. Masalan, vodorod elementi H bilan belgilangan va u gidrogeniy, ya'ni uni lotincha nomi gidrogeniy. Uni lotincha nomini birinchi harfi vodorodni bildiradi. Biz har ishlatganimizda gidrogeniy, gidrogeniy deb yozib o'tirishimiz shart emas. Shunchaki H'ni yozganimizda biz vodorodni tushunamiz. Demak, kimyoviy belgi har bitta elementni lotincha nomini birinchi yoki ikkinchi harfini birgalikda hosil qilgan, demak, qisqartmasi bu kimyoviy belgi deyiladi. Har bitta elementni o'zini biz belgilab olganmiz, uni ishlatish osonroq bo'lishi uchun. Kimyoviy formulalarni keltirib chiqarganimizda osonroq bo'lishi uchun kimyoviy belgilardan foydalanamiz. Nima uchun ikkinchi harfni ham olamiz? Masalan, smog, gidrogen bo'ladigan bo'lsa, vodorod bilan bir xil bo'lib qolishi mumkin. O'shaning uchun ikkinchi harfni ham oladigan bo'lsa, yoki bo'lmasa, oltin gugurt bor, selen bor. Agar faqatgina birinchi harfni oladigan bo'lsak, ikkita element bir xil bo'lib qolishi mumkin va ularni farqini biz sezishimiz uchun ikkinchi harfni ham olish, demak, kelishilgan. Kimyoviy belgi da keyingi tushunchamiz bu kimyoviy formula.
kimyevi formula. Kimyevi formula bu molekular ifadalash uchun bizda ishlatiladigan kimyevi belgilardan tashkil topgan va indekslardan tashkil topgan bo'ladi. Kimyevi formula demak, molekulaning tarkibiga atomlar kiradi. Agar kimyevi belgi bilan biz atomlarni ifodalaydigan bo'lsak, kimyevi formula bilan molekulani ifodalaymiz. Ya'ni kimyevi formula yordamida molekulaning tarkibiga qanaqa atomlar kiradi, unda nechtadan kiradi shuni ifodalashimiz mumkin. Masalan, suv molekulasining kimyevi formulasi shunaqa bo'ladigan bo'lsa, u kimyevi belgilardan tashkil topgan, ya'ni vodorodning kimyevi belgisi, kislorodning kimyevi belgisi va indeks pastida vodorodning indeksi 2 turibdi, ya'ni suv molekulasi tarkibida 2 atom vodorod va 1 atom kislorodan iborat bo'ladi. Kimyevi formula bizga molekulani ifodalash uchun kimyevi belgilardan foydalangan holda hozir qilinadi. Kimyevi formulalar bir necha xil bo'ladi. Molekular formula, empirik formula, graf formula, struktur formula va elektron formulalardan bo'lishi mumkin kimyevi formula. Molekular formula. Molekular formula bu moddaning bitta molekulasini tarkibini ifodalashda ishlatiladi. Asosan molekular moddalarni ifodalashda molekular formula ishlatiladi, ya'ni karbon tabiiy gazi, suv, kislorod, yod, brom, xlor. Molekular moddalarni ifodalayotgan paytimizda biz albatta molekular formula ishlatishimiz kerak, ya'ni karbon tabiiy molekulasi tarkibida bitta uglerod va ikkita kislorod bo'ladi. Brom tarkibida, brom molekulasi tarkibida ikkita brom atomi bo'ladi. Mana shu narsani bizga molekular formula ifodalaydi. Nomolekular tuzilishli bo'lgan moddalar esa empirik formula bilan ifodalanadi. Ya'ni u qisqartirilgan formula ham deyiladi. Empirik formula nomolekular moddalar bitta molekulasini ifodalashni demak iloji yo'q, chunki ularda molekula ega emas va o'sha uchun tarkibida kiradigan atomlarni bir-biriga nisbati bilan ifodalanadi. Empirik formula masalan alyuminiy oksid. Alyuminiy oksid tarkibida ikkita alyuminiyga uchta kislorod to'g'ri kelishi qisqartirilgan ko'rinishda empirik formula ko'rinishida ifodalangan, lekin aslida ikkita alyuminiy va uchta kislorodan iborat bo'lmaydi bu modda, ya'ni uni bitta molekulasi yoki bo'lmasa bitta struktur birligi bunaqa ko'rinishda emas, qisqartirilgan ko'rinish bu. Natriy xlorid. Natriy xlorid formulasi ham empirik formula hisoblanadi, ya'ni bitta natriyga bitta xlor to'g'ri kelishi, lekin aslida bitta struktur birligida yoki bitta molekulada natriy bilan xlor bo'lmaydi, ya'ni bu molekular formula emas. U uchun biz bilishimiz kerak modda molekular moddami yoki nomolekular moddaligini va shunga qarab molekular formula yoki empirik formulani biz aniqlashimiz mumkin. Keyingi formula esa biz elektron formulaga o'tamiz. Endi elektron formula bu moddaning tashqi energetik qavatidagi elektronlar bilan ifodalanadigan formula. Elektron formula deyiladi. Valent elektronlar deyiladi tashqi energetik pog'onadagi elektronlar. Va shu valent elektronlarni soniga qarab ifodalashimiz mumkin. Vodorod, kislorod, vodorod. Kislorod 6-chi guruhda joylashgan va uni tashqi energetik pog'onasida 6-ta elektron bor va 6-ta valent elektronga ega. Vodorod esa 1-chi guruhda joylashgan, 1-chi element. Tashqi energetik pog'onasida 1-ta elektron bor va valent elektroni ham 1-ta. Demak, vodorodni 1-ta elektronni, vodorodni 1-ta elektronni, kislorodni 6-ta elektronni. Demak, suv molekulasini elektron formulasi shunaqa ko'rinishga ega, ya'ni ko'rib turganimizdek bo'ldi, kislorodda 8-ta elektron oktel holatga ega bo'lyapti va vodorodda o'zini elektroni demak kislorod tomonga siljigan bo'ladi. Qisman vodorodda musbat zaryadlangan bo'lsa, kislorod esa qisman manfiy zaryadga ega bo'ladi bu yerda va suv o'sha uchun ham dipol molekula deyiladi, ya'ni qutbli molekula. Bu yerda OH bir tarafga manfiy zarracha bo'ladigan bo'lsa, vodorod bir tomonda musbat xarakterga ega bo'ladi.
Demek elektron formülü bu. Taş enerjik babanadaki elektronlarla tasvirlenen formüle gibi elektron formülü deyilir. Kimi formülümüz ise grafik formülü. Grafik formülü ne? Grafik formülü yordamda molekula tarkibidagi atomların hosil qilgan valent bog'lari orasidagi shularni bilan birga ifodalaydi. Ya'ni qaysi atom boshqa bir atom bilan bog'langan, nechta bog' bilan bog'langan, qanaqa bog'langan, ya'ni biz grafik formulada molekulani grafikasini ko'rishimiz mumkin. Masalan, suv molekulasida kislorod, vodorodlar bilan bog'langan oradagi valent bog'lar bilan ifodalanyapti. Va metan molekulasi İki bu masanın amet molekulası. Bu formula görüp durgen formulalar grafik formulaya misal koyuladı çünkü bu yerde görüp durgenimizde valent boğla orkali ifadeler. Lekin grafik formulada valent boğla orasındaki burçak molekulanın şeklini ifadeler olmayımız. Fakat yine biz boşka bir atomun kaysa atomla boğlan gelmeyene orasında neyse valent bog borligini, qancha sigma bog, qancha pi bog borligini top olishimiz mumkin. Bundan foydalanib va atomni xossasini ham qandaydir jihatdan aytish mumkin bo'ladi, lekin to'liq emas, chunki molekulaning shakli va orasidagi valent burchaklar grafik formulada ifodalanmaydi. Agar grafik formulani biz yanada to'ldiradigan bo'lsak, ya'ni molekulaning fazoviy shakli va orasidagi valent burchaklar bilan to'ldiradigan bo'lsak, unda struktur formula kelib chiqadi. Ya'ni moddaning haqiqiy strukturasini chizish orqali struktur formulaga erishishimiz mumkin. Struktur formula birmuncha murakkab bo'ladi va grafik formuladan ko'proq ma'lumotlarga ega bo'ladi. Endi esa kimyoviy trilemma haqida gaplashamiz. Kimyoviy trilemmada kimyoviy formulalar yordamida moddalarni bir-biriga ta'sirlashib, boshqa moddalarni hosil qilishi aks ettirilgan bo'ladi. Ya'ni kimyoviy trilemma qanaqadir jarayonni formulalar bilan ifodalangan ko'rinishi bo'ladi. Masalan, vodorod molekulasi kislorod molekulasi bilan ta'sirlashsa, suv molekulasi hosil bo'lish jarayoni ushbu jarayonda necha molekula vodorod, necha molekula kislorod bilan reaksiya qilishadi va qancha suv hosil bo'ladi. Mana shuni kimyoviy formula yordamida biz ifodalashimiz mumkin. Reaksiyani tenglashtirish uchun vodorodni yoniga 2 va suvni yoniga 2 qo'yamiz. Bu qo'ygan sonlarimiz koeffitsient deyiladi. Demak, molekulani oldiga qo'yilgan katta sonlar ular koeffitsient deyiladi. Ya'ni bu mana shu jarayonda ishtirok etayotgan molekulaning sonini ifodalaydi. Bitta kislorod molekulasiga nechta vodorod molekulasi to'g'ri keladi va qancha suv molekulasi hosil bo'ladi, mana shuni oldiga qo'yilgan koeffitsientlar ifodalaydi. Atomni tagiga qo'yilgan kichkina sonlar esa bu indekslar deyiladi. Indeks aytib o'tdik buni. Molekula tarkibiga nechta atom kirishini indeks bildiradi. Xo'p. Ushbu tenglamada nechta indeks va nechta koeffitsient bor? Agar topadigan bo'lsak, 1 2 3 ta, demak, indeks bor. Va 1 2 ta koeffitsient bor. Demak, kislorodning yonida bir bor deb qabul qilib olishimiz mumkin, lekin u yozilmaydi. Aslida moddaning oldida agar jarayonda bitta molekula ishtirok etadigan bo'lsa, demak uni biz yozishimiz shart emas, koeffitsient ishlatilmaydi o'shanda. Va bu yerda o'sha uchun ikkita koeffitsient bor deb qabul qilishimiz mumkin. Demak, yana bir tushunchalardan bittasi bu allotropiya tushunchasi. Allotropiya nima degani? Bitta modda, bir xil, demak, oddiy moddani bitta elementni bir necha xil oddiy modda hosil qilish xususiyati. Demak, yana bir asosiy tushunchalardan bittasi bu allotropiya tushunchasi kimyoda mavjud. Allotropiya nima degani? Bitta atomni bir necha xil oddiy modda hosil qilish xususiyati allotropiya deyiladi. Masalan, kislorod va ozon kabi oddiy moddalar bor.
ozon ham demek bu modda, kislorod ham modda. Hammasi kislorod atomlaridan tashkil topgan. Ozon molekulasi ham faqat kislorod atomlaridan tashkil topgan. Kislorod molekulasi ham faqat kislorod atomlaridan tashkil topgan. Lekin buni turli xil xossaga ega bo'lgan moddalar. Moddani individualligini, ya'ni moddani boshqa moddadan farqi buni xossasi bo'ladi. Agar ozonda xossalar boshqacha, kislorodda boshqacha bo'ladigan bo'lsa, demak bu alohida modda. Haqiqatda ham shuning tabiatda ozon juda ham kuchli oksidlovchi hisoblanadi. Agar biz ozon bilan nafas oladigan bo'lsak, nafas yo'llarimizni oksidlab bizni zararlashi mumkin. Kislorod esa bizni nafas olishimiz uchun eng asosiy kerak bo'ladigan odam kislorod bilan nafas oladi va kislorod bo'lmasa odam demak halok bo'lishi mumkin. Ko'rib turganimizdek ikkalasini xossasi turlicha va ular boshqa moddalar. Lekin bir xil atomdan tashkil topgan, ya'ni faqat kislorod atomidan tashkil topgan. Mana shunaqa xossalar tabiatda allotropiya deb ataladi. Bir xil atomdan iborat, lekin xossalari boshqa. Demak, ular alohida moddalar va bir necha xil oddiy modda xossa qilish xususiyati bitta atomni bu allotropiya deb ataladi. Bunga bir necha misolni keltirishimiz mumkin. Allotropiya xossa bo'lishiga demak sabablar asosiy ikkita sabab allotropiyaga ko'rsatiladi, ya'ni bu modda tarkibida atomlar sonining turlicha bo'lishi. Modda tarkibida atomlar sonining turlicha bo'lishi, hozir biz ko'rgan kislorod va ozon, demak, atomlar sonining turlicha bo'lishiga misol bo'ladi. Demak, agarda molekula tarkibida atomlar soni oshsa, molekularning xossasi ham o'zgarar ekan va allotropiyaning birinchi turi shunaqa modda tarkibidagi atomlar soni turlicha bo'lish. Ikkinchisi esa kristall panjaralarining turlicha bo'lishi. Kristall panjaralarining turlicha bo'lishi ham allotropiyaga sabab bo'ladi. Bunga misol qilib, uglerodni allotropiyasini misol qilishimiz mumkin. Uglerod olmos, grafit, karbin, fullerin kabi allotropik shakllarga ega. Ularning tarkibida hammasida faqatgina uglerod atomlari bor. Lekin ularning xossalari boshqa, ya'ni ular boshqa moddalar. Bunga asosiy sabab kristall panjaralarining turlicha bo'lishi va qattiqligi ham ularni gibridlanishida ham demak farqlar bor. Masalan, ularning ichida eng qattiqi olmos 3500 gradusda suyuqlanadi. Atom kristall panjarali modda. Demak, ko'rib turganimizdek, grafit bu qalamimizning uchi. Agar qalamning uchidagi grafit bilan olmosni solishtiradigan bo'lsak, ularning qattiqligi va xossalari rangida ham hattoki farqlarni biz ko'rishimiz mumkin. Demak, kristall panjaralarining turlicha bo'lishi ham moddani xossasini xarakterlovchi xususiyatlardan bittasi ekan. Allotropiyani xossa bo'lishiga sabab bo'ladigan eng asosiy, demak, ikkita sabab bor. Kristall panjaralarining turlicha bo'lishi va atom molekula tarkibidagi atomlar sonining turlicha bo'lishi allotropiyaga sabab bo'ladi. Temperatura, demak, allotropiyaga sabab bo'ladimi deb savol berishadi. Bunga masalan, oltin gugurtni allotropiyasi, ya'ni temperaturada o'zgaradi, ya'ni har xil modifikatsiya shakllari bor oltin gugurtni, plastik oltin gugurt, kromik oltin gugurt yoki masalan, magnetik oltin gugurt va uchraydi. Ularni allotropiyasining sababi ham asosiy sababi temperatura emas. Ya'ni bu kristall panjarasini har xil bo'lishi, har xil temperaturada ularni kristall panjarasini o'zgartiramiz biz. Va temperatura allotropiyani asosiy sababchilaridan bittasi emas. Kristall panjaraning turlicha bo'lishi oltin gugurt allotropiyasini o'zgarishiga sabab bo'ladi. Agarda testda yoki masalan savol bo'ladigan bo'lsa, shunaqa allotropiyaga temperatura sabab bo'ladimi? Yo'q, allotropiyaga temperatura sabab bo'lmaydi. Faqatgina ikkita sabab bor. Allotropiyaga kristall panjaraning turlicha bo'lishi va molekula tarkibidagi atomlar sonining turlicha bo'lishi allotropiyaga sabab bo'ladi. Bugungi video darslarimiz mana shundan iborat edi.
Bizim kanalımızda demek nima kuchimiz mumkin va kanalimiz kimlar uchun mo'ljallangan. Ushbu kanalimizda kimyo haqidagi video darslar, masallarni ishlanishi, olimpiadaga tayyorgarlik haqida va olimpiada masallarni ishlanishi. Kanalimiz kimyo fandan tayyorlanayotgan abituriyentlar uchun va maktab o'quvchilari uchun, kollej, litsey o'quvchilari uchun va kimyo o'quvchilari uchun ham foydali bo'ladigan kanal bo'ladi. Albatta obuna bo'ling va boshqa do'stlaringizga ham ulashing. Kommentariyada fikrlaringizni ham yozib qoldirishingiz mumkin va biz sizning fikrlaringizni ham albatta inobatga olamiz. E'tiboringiz uchun katta rahmat.